Salam aleikum. Vadli Guzati Uchela, Bulandza Cobalt Mechanic European Spia. Sunt două regiuni de programă la Iozu. Sage Berry Kimi Grame, Akin Mani Drashkan, Jos Director. Programă la Nios Cereone, Mechanic European. Tosan, Tosan Ultimi Jurgen. Programă la Nios Ul Pakeline, Turtens Pakeline, Gazla, Europea Revolu. Ofer de Natica Sankosetama. Ana Cobalt Mechanic Emotional, Zantayor Bulda. Gazlarni nastroykaga bo'ldik, hozir benzinda tekshirdik, gazda tekshirdik. Endi sizlar uchun video hozir qilib gazga o'tkazdik. Mana gazni o'zida tekshirib ko'ramiz. Ammo o'zingchaki qanday bo'lsa ham. Bemalol 7,5 minggacha qilitadi, davom etiladi 7,5 minggacha ko'tarib yuradi. Ey, 1-dan 2-ga bo'lganda ham aralig'ida bo'g'ilish degan narsa sezilmaydi mashinamizda. Stage 1 2022 optimal prospekt zo'r bo'ldi. Mo'sha qanday bitta o'zgardim. Shunga shunday xizmatlar beramiz deb bemalol avtodiagnostika tekshirib ko'rsangiz, murojaat qilaverasizlar, hammaga rahmat.